Sekingina uyga kirib oling va eshikchani yoping. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Yaxshimisizlar? Siz salomatsizlar? Bizdan arzonchiroq 2 xonali 2 kvartira so'ragan hurmatli obunachilarimiz uchun aynan shunaqasini topdik. 7 qavatli yangi g'ishtli domni, 5-qavatda umumiy maydoni 45 metr kvadratga iborat bo'lgan xonadonni sotuvga chiqadi. Qog'ozi 45 ta o'zlari aytishmoqchi 50 metr kvadrat aytdilar. Manzil so'rasalar, manzil Buxoro shahar 7-mikrorayon deb kelasizlar. Krediti yo'q. Eng asosiy narx evaziga 31.700 AQSh dollari so'ralyapti, xudo xolasa. O'zlari 32, 33 shunaqa narx qilinib, biz 31.700 baholadik va xudo xolasa shunaqa sotib beramiz deb niyat qildik. Keling, birinchi xonasini ko'rsataylik. Birinchi xonasi zalimiz deymiz va spalimiz deymiz. Endi bu zal chem kattaroq. Ko'rasizlar, 2 qavatli o'rnatilgan akvariumlari, radiatorlari, oyoqda laminat qo'yilgan. Fonoviy remontda, bitta remont chiqishlari juda ham chiroyli chiqadi. Bu tarafda ikkinchi xonamiz. Ikkinchi xonamiz spalimiz. Endi oyoq kiyim bilan kirdik, kechirasizlar. Chunki uyga bir oydan beri odam yashamadi deganlar uchun shunaqa qilib qo'ydik. Xo'p, bu qismda alohida bo'lgan sanzor qismlari. Vanniy xonasi. Mana bu joyda hojatxona qismini ko'rishlaringiz mumkin. Bularni sizlar do'konli kotel bo'ladi. Masalan, mana bu joyda kuxnyasi joylashtirib qo'yibdilar. Kuxnyamiz ham kompaktli, mana bu yerda do'konli kotel joylashtirganlar. Xudo xolasa 31.700 AQSh dollar baholayaptilar. Yana o'z-moz kelishadigan joychalar bor. Kelinglar, ustida gaplashib olishimiz mumkin. Hozir pastki qismini ham ko'rsatib o'tamiz, xudo xolasa. Menimcha normal deb o'ylayman. Qoladi ba'zi jihozlar qolyapti o'zi shunday. Liftlar ham ishlab turibdi, kam ko'sti yo'q. Video davomida o'z pastki obzorni ko'rib o'tamiz. Hurmatli obunachilar, 7-mikronni yaxshi tarafi bilasizlar, juda ham keng bo'lgan parkovka qismi, detis plashatkasi. 7-mikron boshqa dunyo. Bitta ko'rishlari mumkin, parkovka qismini ham qo'ni-qo'shnilar o'zlari kelishib olib, chiroyli qilib navescha qilib yo'q bo'lishgan. Domimiz tashqi fasad esa anaqa seri sariq fasaddan 7 qavatli nastroykaton. Liftlari cho'tki ishlab turibdi. Bemalol tushish imkoniyatiga egasizlar. Maktab, bog'cha yaqinmi deb so'raganlar uchun maktab, bog'cha hammasi dasturli joyda joylashgan. Magazin, hamma narsa yetarli darajada. Hurmatli obunachilar, uyimizning narxini o'zi asli 33 ming so'ragan ekanlar. Hozir kelishib 31.700 AQSh dollarga baholadi. Faqat naqd pul evaziga xarid qilishlaring mumkin. Kelganlaringdan keyin albatta chiroyli summaga olib beramiz degan deb o'ylayman. Nasib bo'lsa kelsalar ustida gaplashib olish imkoniyatiga ega biz. Kimga ma'qul bo'lsa pastda nomer qoldirganmiz, bog'lanib olasizlar. Sizlardan bitta iltimosimiz, kanalimizni rivojlanishi, like va obuna bo'lish istaringizdan chiqmasa, kommentariy bomba qilib portlatinglar. Kimni sotiladigan yoki ijaraga uylari bo'lsa, bizga bemalol murojaat qilishlari mumkin. Sizlarni biz uy ko'rsatishdan mamnunmiz. Sizlar ham bizani ko'rishdan mamnunsizlar deb o'ylaymiz. Hurmatli yurtdoshlar, yaxshi kunga ko'rishguncha, menimcha o'zlaringizni asraysizlar, shu jumladan bizlar uchun ham duo qilib qo'yasizlar.